Assalomu alaykum Aralash TV kanali obunachilari. Bugun ham men sizlarga yangi video qilishga harakat qildim. Bugungi videomiz ham sizlarga juda yoqadi degan umiddaman. Video boshida odatdagidek like tugmasini bosib qolishingizni iltimos qilamiz. Kunning muhim xabarlari bilan tanishtirib o'taman. Andijonda qiz bolaga gap otgan erkak kasalxonada jon berdi. 18 yoshli Oni o'zining yaxshi ko'rgan qiziga gap otganligi uchun 30 yoshli JU bilan o'zaro janjallashganligi oqibatida 2020-yilning 25-iyul kuni soat 22:30 da Asaka tumani Qipchoq mahalla fuqarolar yig'ini hududida Oni qo'lda bo'lgan temir bo'lagi bilan JU ning bosh qismiga urib, tan jarohati yetkazgan. Natijada JU og'ir tan jarohat olib shifoxonaga yotqizilgan. Hodisa joyini ko'zdan kechirish davomida O.N.E. tomonidan J.U.ga tan jarohati yetkazilgan bir dona temir bo'lagi ashyoviy dalil tariqasida o'rnatilgan tartibda rasmiylashtirilib olingan. Holat yuzasidan Asaka tuman IIB huzurida tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 104-moddasi 1-qismi qasddan badanga og'ir shikast yetkazish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Jinoyat ishi bo'yicha O.N.E. gumon qilinuvchi tariqasida jalb qilinib, protsessual tartibda ushlangan. Ko'rsatilgan tibbiy muolajalarga qaramasdan J.U. joriy yilning 27-iyul kuni shifoxonada vafot etgan. Jinoyat ishi J.K.ning 104-moddasi 1-qismidan 104-moddasi 3-qismi D bandiga jabrlanuvchining o'limiga sabab bo'lgan qasddan badanga og'ir shikast yetkazish qayta malakalangan. Hozirgi tergov harakatlari davom etmoqda. Namangan viloyati Uchqirg'on tumani Agronom qishlog'ida bo'lgan Jumanazar aka kecha tushlik vaqti omonatini topshirgan. Bu haqda marhumning yaqinlari xabar bergan. Ushbu ma'lumot turli ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi va rost ekanligi aytilmoqda. Marhumning oila a'zolariga sabr tilaymiz va hamdardlik bildiramiz. Farg'onada tug'ilgan 3 egizakdan biri g'oyib bo'lgani rostmi? Ijtimoiy tarmoqlarda Farg'ona viloyati perinatal markazida tug'ilgan 3 nafar egizakning biri yo'qolgani haqida audio murojaat tarqalgandi. Viloyat sog'liqni saqlash boshqarmasi bu borada rasmiy bayonot berdi. Audio murojaatda Yozyovon tumanida yashovchi qaynona kelini Farg'ona viloyati perinatal markazida 3 nafar egizak tuqqani va chaqaloqning biri yo'qolganligi haqida iddao qiladi. Farg'ona viloyati sog'liqni saqlash boshqarmasida xuddi shu masalani o'rganish maqsadida Farg'ona shahar prokuraturasining 2020-yil 9-iyuldagi 15-283-J20 sonli xizmat tekshiruvi o'tkazish haqidagi taqdimnomasiga ko'ra malakali mutaxassislardan iborat ishchi guruhi tuzilib, perinatal markazda xizmat tekshiruvi o'tkazildi. Xizmat tekshiruvida ma'lum bo'lishicha, Yozyovon tumanida yashovchi 1992-yilda tug'ilgan fuqaro F. G'oziyeva homiladorlikning 26 haftasiga qadar 16 marotaba ultratovush tekshiruvidan o'tkazilgan bo'lib, barchasida 2 egiz homila xulosasi berilgan. Homiladorlikning 26 haftasidan boshlab o'tkazilgan 4 ultratovush tekshiruvida esa 3 egizak homila degan xulosa berilgan. Homilador ayolda semizlikning 3-4 darajasi mavjud bo'lib, vazni 104 kg edi. Bundan tashqari ayolning qorin oldi devori o'ta shishganligi sababli patologik soya artefakt bo'lgani mavjud. Bu soya ultratovush tekshiruvida 3-chi homila bo'lib ko'rinishi va mutaxassislarni chalg'itishi mumkin. Tibbiyot tajribasi va ilmiy adabiyotlardan kelib chiqib shuni aytish mumkinki, ko'p homilali homiladorlikda chaqaloqlarning sonini aniqlashda eng to'g'ri va ishonchli xulosa beradigan muddat bu homiladorlikning 10-13 haftasi hisoblanadi. Ishchi guruhidagi malakali mutaxassislarning fikr va xizmat tekshiruvi yakunlariga ko'ra, shuni aytish mumkinki, ushbu ayolga homiladorlikning 26 haftasiga qadar 2 egiz homila deb to'g'ri xulosa berilgan. Lekin ayolning vazni yuqoriligi sababli 26 haftadan keyin ultratovush tekshiruvlarida qorin sohasidagi shishlar hisobiga tushgan soya 3-chi homila bo'lib ko'ringan. Bunday tushunmovchiliklar ko'p homilali homiladorlikda uchrashishi mumkin.
Feyg'oziyeva 2020-yilning 4-iyul kuni soat 21:45 da qiz jinsi ikkita chaqaloqni dunyoga keltirgan. Tug'ruq kesarcha kesish yo'li bilan amalga oshirilgan. Ayol va uning chaqaloqlari amaldagi standartlar asosida to'g'ri tibbiy yordam ko'rsatilgan. Murojaatchining ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan audio yozuvida keltirilgan vajlar yuzasidan viloyat perinatal markaz doyasi U. Otajonova va tibbiy statistik Reva Xobiddinovlarning tushuntirish xatlari ham olindi. Olingan tushuntirish xatlari mazmuni va xizmat tekshiruv xulosasiga ko'ra audio yozuvdagi fikrlar tasdig'ini topmadi. Koronavirus vaksinasi Tramp nega tipirchilab qoldi? Amerikada COVID-19 vaksinasini ishlab chiquvchilar siyosat ularning ishiga aralashishi mumkinligidan qo'rqmoqdalar deb yozadi. The New York Times gazetasi Oq uy rasmiylari Federal olimlar va mustaqil ekspertlarga tayanib, dori AQSh prezidenti Donald Trump ma'muriyati tomonidan doimiy bosim ostida ishlab chiqilmoqda deb yozadi gazeta. Gazetaning yozishicha, prezident ma'muriyati va shu yilning oxirida yoki kelasi yilning boshida millionlab dozali vaksinalarni chiqarishni kutmoqda. Biroq mutaxassislarning fikricha, Trump vaksinalar haqida ma'lumotlari yetarli emasligiga qaramay, Prezidentlik saylovlaridan oldin vaksina chiqarish uchun oziq-ovqat va dori-darmon ma'muriyatiga bosim o'tkazishga urinishi mumkin. Gazeta ta'kidlaganidek, Tramp vaksinani ishlab chiquvchilar katta yutuqlarga erishganligini doimo ta'kidlab keladi. Bu esa amerikaliklarning malhamning tezroq chiqarilishiga umid qilishga sabab bo'lmoqda. Donald shuningdek vaksinani belgilangan muddatda chiqarishga va'da qilmoqda. Iyul oyida AQSh rahbarining qayta saylanish vaksinalarga bog'liq ekanligi ta'kidlangan. Bundan tashqari gazetaning yozishicha o'tgan hafta oxirida Tramp Pensilvaniyadagi tarafdorlari bilan gaplashar ekan, vaksinani juda erta, yil oxiriga qadar muddatdan oldin olish mumkinligini aytgan. Moddiy yordam ololmagan ehtiyojmand oilalar kimga murojaat qilishi kerak? Iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirining birinchi o'rinbosari Akmalxon Ortiqov qandaydir sababga ko'ra moddiy yordam ololmagan ehtiyojmand oilalarga mahalla raisiga, sektor rahbariga basharti qoniqarli javob bo'lmagan taqdirda hokimlik qoshidagi shtabga murojaat qilish kerakligini aytdi. Ijtimoiy himoyaga muhtoj bo'lgan, biroq qandaydir sababga ko'ra ehtiyojmand oilalar ro'yxatiga kiritilmagan yoxud ro'yxatga kirgan bo'lsa-da yordam ololmagan fuqarolar birinchi navbatda o'zlari yashayotgan mahallaning raisiga murojaat qilishlari kerak. Agar mahalla raisi fuqaroning murojaatini hech qanday reaksiya bildirmasa, qoniqarli javob bermasa, u holda mazkur hududda mas'ul bo'lgan sektor rahbariga murojaat qilish kerak. Bugungi kunda tumanlarda boshqaruv sektorlariga ajratilgan, bular tuman hokimi, prokurori, ichki ishlar bo'limi va DSI boshliqlari moddiy yordam pullarini tarqatilishi va viloyatdagi 4 sektor rahbari orqali quyi tizimlardagi sektorlar rahbarlari zimmasiga yuklatilgan. Ular mutasaddi idoralar tomonidan shakllantirilgan ehtiyojmand va ko'makka muhtoj oilalarning ro'yxatlari asosida naqd pullarni bankdan olib, o'zlarining aholi shaxsan topshirishlari shart.